O'rnatamiz aksiya narxlarda. Assalomu alaykum hammaga. Bizda navbatdagi mashinamiz Cobalt avtomashinasi. Bunga propa o'rnatib beryapmiz. Белорусский 47 talik balon bilan термотрубка lar аккуратно qilib, шумка lar bilan o'rnatib beryapmiz. Заправочный ni bakni горловина sini oldiga qo'yib berganmiz, аккуратный. Ertan qishda muammo bo'lmasligi uchun. Oldi qismiga to'rtinchi поколение 100% original запчасть da установка qilib beryapmiz. Bu mashinamizga qo'yilayotgan запчасть larimiz итальянский Real форсунка, Polshani Basiko 24 ga блок управления sidan foydalanganmiz. Reduktorimiz Nordic итальянский reduktor bo'ladi. Xomutlargacha original chayon xomutlarda установка qilib beryapmiz. Qo'ygan запчасть larimizga 1 yil garantiya beramiz. Hammasi аккуратно qilib установка jarayoni ketmoqda. Kimga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Narx-navoga qiziqadiganlar kommentariyada yozib ketsalaringiz, narx so'zini, narxini aytib o'tamiz.